Bo'ldi. 50 000 qo'shib berayotganman. Bor baraka. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Bizni kuzatib boruvchi aka ukalar. Chorva ishqibozlari, mol qo'y ishqibozlari. Akalar, bugun hafta kunimizga seshanba, 20-yanvar 2026-yil. Akalar, bugun Namangan viloyati To'raqo'rg'on tuman Shahida mol qo'y bozoriga yetib kelganmiz, akalar. Bu yerda sizlarga narx-navolarni yoritib berishga harakat qilamiz. Olingan va sotilgan narxlarni tanishtirib o'tamiz, akalar. Videoni ko'rishdan oldin bittadan laykni bosib, qo'llab-quvvatlab tursalaring, akalar, bundan-da zo'rlarni chiqarib berishga harakat qilamiz, akalar. 7,5 bo'ldimi, tog'a? Mana 7,5, 71. 7,5 ga 71. Barakasini bersin, hojima. Nechi pul oldi, aka? 3 million so'm. Barakasi o'tdi. Hojima, nechi pul oldi? 4 million 700 ming so'm. Barakasini bersin. 4 million 700 ming. 4 million 900 ming so'm. Barakasini bersin, aka. 4 million 200 ming so'm bo'pti, akalar. Qo'chqor. 4 million 200 ming. 4 million 500 ming so'mdan barakasi bo'pti. Nechi pul oldi, og'a? 3,5, 3,5. 3 million 500 ming so'm. Barakasini bersin. 5 million 200 ming so'mdan barakasi bo'pti. Mashina bormi? 5 million 200 dan. Nechi pul oldi, aka? 4,5. 4 million 500 ming so'm ona bola. 4 million 500. 62 06 06 90. Nechi puldan bo'ldi qo'ylar? 4 million 800. 4 million 800 ming so'mdan. Yana. Turib cheriklari 16 ta qoldi. 13 million 500 ming so'm barakasi bo'pti, akalar. To'g'ri. 13 million 500 ming. Sovliq. Tog'a, nechi pul oldi? 2 million 600 ming so'm barakasi bo'pti, akalar. 7 million 300 ming so'm bo'pti, akalar. Qancha bo'ldi? 7 million 300. Nechi puldan bo'ldi qo'chqorlar? Sovliqlar? 68 million. 68 bo'pti, akalar, barakasi. 6 million 800 ming so'm. Bo'ldi, tog'a? So'rayapti, shopir ekanlar. 4 million 800 ming so'm barakasi bo'pti, akalar. Qo'chqor. 4 million 800 ming so'm. Hurmatli obunachilar, kimga mana shunaqa kashtan simju variantdan kerak bo'lsa, pastdan nomerlar qo'yib qo'yamiz, aloqaga chiqarishlar. Aka, bular narx-navosi nechi pul? 4,5 milliondan tanlab olishadi. 4,5 million so'm. Soni nechta? Soni 12 ta. 12 ta. Hammasi qo'chqor. Dastlabki qayergacha? Samarqandgacha. Samarqandgacha ketaveradi. Tojikiston toza simjun kashtan variantdagilar. Telefon nomerlarini aytib qo'yasizmi? Telefon nomerlarini. Telefon nomerlar 77 77 lar 001 001 67 78. 67 78. Akalar, xudo xohlasa telefon qilsalaring ishlaring bitadi. Telegramda yozsalaring, lokasiyani tashlab berib, kelib ustida savdo qilaverasizlar, akalar. Hurmatli obunachilar, keyingi variantda, akalar, sal ozgina kichkinaroq, puli ham yengil, akalar, mana bir dona kattasi bor ekan. Bular narxi nechi pul? Bularmi? Ha, Bir joy bo'lsa 42 dan ketaveradi. 4 million 200 dan ketaveradi. Soni nechta? Soni 10 ta. Soni 10 ta. Dastlabki qayergacha? Samarqandgacha. Samarqandgacha ketaveradi, akalar. Telefon nomerlarini aytaverasizmi? 90 lar. 90lik. 794 794 44 94. 44 nechi? 94. 44 94, akalar. Telefon qilib Telegramda yozsalaring, lokasiyani tashlab berishadi, kelib ustida ko'rib savdo qilaverasizlar, akalar. Hurmatli obunachilar, mana toza kashtan simju variantlaridan mana gavda boshi bir razrezlari kelishgan. Aka, bu yerda soni nechta? Soni 16 ta. Soni 16 ta. Narx-navosi nechi pul bo'ladi? Bular bir joy bo'lsa 5 million 200 dan ketaveradi. 5 million 200 ming so'mdan ketaveradi, akalar, mana. Qurbonlikkacha boqsangiz, rosa o'sha siz aytgan kilani beradigan variantlardan, akalar. Telefon nomeri, haligi telefon nomeriga telefon qilsalaring, xudo xohlasa ishlaring bitadi, akalar. Qo'chqor. Soni nechta dedingiz? 16 ta. 16 ta. Dastlabki Samarqandgacha? Dastlabki Samarqand. Samarqandgacha ketaveradi, akalar. Bittadan laykni bosib, Qo'llab-quvvatlab tursalaring, bundan-da zo'rlarni chiqarib berishga harakat qilamiz, akalar. Obunachilar, mana keyingi partiyamiz, to'rtinchi partiyamiz, akalar, mana. Toza simji o'zi to'laydigan variantdan. Chunki mana bunaqa toza kashta simjun. Mana o'zi tulayapti, mana o'zi. Mana o'zi simjun variant, bo'lyapti. O'zi to'laydi, akalar, mana shu kunlarimiz. Bu yerda soat nechta? Bu yerda soat 14 ta. 14 ta. Dastlabki Samarqandgacha. Aha. Telefon nomerini aytib qo'ying. 90lik. 90lik. 794 44 90. 794 44 94. Akalar, telefon qilasizlar, xudo xohlasa ishlaring. Uyda ham qo'y bormi, aka? Uyda ham 100 tadan oshiq qo'zi bor. 100 tadan oshiq qo'y bor. Telefon qilib, o'sha Telegramdan yozsalaring, lokatsiyani tashlab berishadi. Kelib ustida ko'rib savdo qilaverasizlar, akalar, mana. Sariqlardan kerak akalarimga sariqlardan ham bor. Toza kashta variantlarda, mana. Qo'chqorlar. Hurmatli obunachilar, kimga mana shunaqa yirik yegan variantda so'ragan akalarimizga mana. Toza simjun kashta variant. Aka, bu yerda son nechta? Son 17 ta, aka. Soni 17 ta. Akalar, tikka dumba toza Hisor ustida olaman degan aka ukalarimiz uchun mana. Soni 17 ta, aka, dastlabki qaygacha? Доставка бесплатно O'zbekiston bo'ylab. O'zbekiston bo'ylab ketaveradi. Aka, bu endi bu narxi nechi pul? Narxi qiziq bizga. Narxi 17 tani bir joyga olsa 5,5 dan. 5,5. Tanlab olsa kelishamiz. 5,5 dan ketaveradi. 17 tani bir yerga odamga. Ya, telefon nomerini aytib qo'yasizmi? 91 li. 91lik. 343 343 88 99. 88 99. Akalar, telefon qilib aloqaga ketsalaring, Telegramdan lokatsiyalar tashlab berishadi, kelib ustida ko'rib savdo qilaverasiz. Aka, yana qo'y bormi uyda? Qo'y bor, aka, qo'y serab. Buni shelarlardan serab, 350 ta bor. 350 ta. Akalar, telefon qilib aloqaga chiqaverasiz. Xudo xohlasa ishlaring bitadi. Keyingi partiyamiz oyoq qo'l uzun, bellari baquvvatidan chiqibdi, akalar, mana. Qurbonlikkacha bossangiz, xudo xohlasa siz aytgan kilangizdan ham 10 barobar ko'proq вес beradigan variantlarda, akalar. Aka, bu narx nechi puldan? 5,5 dan bir joyga. 5,5 dan ketaveradi. Dastlabki qaygacha? 13 oylik. 12 13 oylik. Akalar, mana. Tikka dumbasi so'ragan. Ha. Bo'ylari 80 85, akalar. Telefon nomerini aytib qo'yasizmi? 50lik. 50lik. 504 504 44 43. 44 43. Izi bor, xudo xohlasa. Serab. Izi bor, akalar, pastdagi nomerlarga telefon qilib aloqaga chiqsalaring, akalar, uyda yana bor ekan, xudo xohlasa ishlaring bitadi, akalar. Hurmatli obunachilar, bozorga 20 ta chiqqan ekan, bir dona mana shu qolibdi, akalar, mana. Oy! Akalar, mana shunaqasi ham bo'lib turadi. Narxi nechi pul, aka? 4 million 500 ming ketaveradi. Telefon nomerlarini aytib qo'ying. Telefon nomerlari. 93lik. Nechi? 913 12 14. Akalar, telefon qilsalaring, xudo xohlasa ishlaring bitadi. Nechi pul bo'lyapti, og'a, narxi? 4 milliondan deyaptilar. 4 milliondan. 30dan deyapman men. Bering, aka. 3 million 900 dan bering. 3 million 900 ming. Hadi mana shu bola kelganligi bilan. Bor baraka bor, jonim. Bering, aka. Ey uka, 3 million 900 dan savdosi bo'lyapti, akalar. Qo'shib berolmaysizmi? Aka, qo'shadigan bo'lgandir. Qanday aytaman? Men yana 100 mingdan qo'shtirib beryapman, jonim aka. Xo'p, Bir nima qo'shib bering bo'pti. Qo'shdim. Mana yana 50 ming, 200 ming so'm pul beryapman. Yana mana video olyapman. Bering, aka. Mana shu bolani bering deganga, xo'p, bo'pti. 39. 4 milliondan deyapman, aka. 5 ta qo'yingizni Ey, mana gapimni al. 4 milliondan deb qo'yibdi, aka. 25 ming o'tib. Qancha 25 ming? Har bittasi 4 milliondan 25 ming. Voh, o'sha 39 dan hop degan, jonim aka. Tog'a, hammasimi? Ha, 5 ta. 5 tasi. Bering, aka, 39 dan. Iltimos qilganimga ham ketib turibdi. Hurmatli obunachilar, 3 million 900 dan savdosi bo'lyapti, bermayaptilar. Ey jonim. Tog'a, bering, aka, endi. Menga kerak emas, aytyapti, yana aytyapsan. Menga qo'y kerak emas senga. Kerak bo'lganda men senlarga bir baraka beraman senga. Ularni ham o'zi faqat qarashtirib Qo'shib berolmaysizmi? 5 ta qo'ygan. 4 million. Nima bo'ladi? 50 dan qo'shib berdik-ku. 38, 39 deyapman. Oluvchilar ham 5 ta qo'yga 50 ming, 5 ta qo'yga 50 ming. 10 000 so'mdan. 5 ta 50 ming qo'shib berdik. Bor baraka. 5 ta qo'yga 50 000 so'mdan qo'shib berishdi akalar mana. Barakasini bersin. 5 tasi baraka bo'ldi. Ya tellava mana.